allohu qazza va jalla bizga mana bu laylatul qadr kunini berdi va buni xabarini qur'oni karimda bayon qildi inna anzalnahu fi qadr. Ya'ni payg'ambarimiz alayhi alayhisalotu vasallamga aytayaptiki, albatta biz qur'oni karimni qadr kechasida nozil qildik qur'on laylatul qadr kechasi nozil bo'ldi Wa ma, ma Laylatul Qadr. sizga laylatul qadrni nima anglatdi ya'ni laylatul qadr deganda nimani tushunyapsiz deyapti payg'ambarimiz alayhialotu vassallamga ta alloh taolo o'zi aytib qadr kechasi qur'onni nozil qildik deb yana o'sha qadr haqidagi ma'lumotni rasulimiz alayhissalotu vassallamga savol tariqasida berib sizga ne anglaturki bu laylatul qadr deyapti va orqasidan olloh aza vajala o'zi javob berib laylatul qadr hoyrun min shahr qadr kechasi bu ming oydan yaxshiroqdir dedilar ming oydan yaxshiroqdir yana bu kechani fazilatlarini aytib olloh aytadiki tanazzalul malaikati va ruh o'sha kuni osmondan barcha farishtalar va ruh ya'ni jabroil alayhissalom ham yer yuziga tushadi qarang fazilatni ular tushganlarida o'sha kechada jabroil alayhissalom va farishtalar parvardigorni izni bilan tushar ekan yil davomida qilinadigan ishlarni rejasi bilan yer yuziga tushadi osmondan yerga yil davomida qilinadigan ishlarni rejasi bilan u kecha tong otguncha salomlar bo'lsin salamun hiya hatta fajr ertalabgacha salom bo'lsin ya'ni ushbu oyati karimani nozil qilar ekan jabroil alayhissalom payg'ambarimiz alayhisalotu vassalamga sizni ummatingizni umrlarini qisqa qilib qo'ygan bilan qadr kechasini berdi deyapti kelib jabroil alayhissalom xabar qildi alloh oyatda buni bizga bayon qildi jabroil alayhissalom orqali payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamga va payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom orqali bizga bildirilindi azizlar demak bizni umrimiz qisqa agar biz mana shu qisqa davrimizda har doim qadr kechasini topishlikka musharrab bo'lsak demak birgina qadr kechasini topganligimiz ming oy ibodat qilgandan afzal bo'ladi ya'ni sakson uch yil o'ziz tasavvur qiling endi agar o'n yil umr ko'rganimizda har yili qadr kechasini topsak demak bu degani sakkiz yuz o'ttiz yil bo'ladi o'n yilda ana endi o'zingiz hisoblang agar yigirma yil yashab topsakchi o'ttiz yil qirq yil topa olmasak demak biz qisqagina umrimizda mana shuncha umrda qilinishi kerak bo'lgan barobar bo'lgan savobni topib olamiz ana shuning uchun ham qadr kechasiga juda e'tibor berishimiz kerak mana qadr kechasi o'zi asli nimasi bilan qadrli bo'ldi eng birinchi azizlar qadr deganda uh, ulamolar har xil aytadi aytadilarki qadr deganda bu taqdir so'zidan olingan ya'ni o'sha bir yillik insonlarni taqdiri rejasi bo'ladi deydi va yoki bo'lmasa qadrlidan ham olingan deydi ya'ni o'ta qadrli kecha bo'lganligini e'tiborga olinadi nimasi bilan eng birinchi shu kuni qur'on nozil bo'ldi qur'on nozil bo'lishligi bilan bu kecha qadrli bo'ldi aslida va bu kechada farishtalar osmondan tusharekan jabroil alayhissalom ulug' farishta bu yerda ruh deb keltiryapti qur'onda asli jabroil alayhissalom nazarda tutilyapti tafsirda shunday beradi o'sha ruh so'zini ostiga jibroil alayhissalom deb yozilgan tafsirda jabroil alayhissalom payg'ambarlarga vahiy olib kelgan farishta hisoblanadi payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom so'nggi xotiman nabiy edilar rasulimiz alayhisalotu vassalom olamdan o'tganda jabroil alayhissalom aytgan ekanlar endi men qaytib yerga tushmayman magar ham ollohni buyrug'i bilan tushaman deganlar ollohni buyrug'i bilan faqat qadr kechasi tushadilar va osmondan maloihalar farishtalar tushadi uni sanog'ini hech kim bilmaydi azizlar qancha farishta tushishligini hech kim bilmaydi kitoblarda yozadiki farishtalar laylatul qadr kechasi yer yuziga tushib shu qadar to'lib aytar ekan bizga joy qolmadi deb suvlikka tushinglar deyar ekan suvga ham tushar ekan unda ham joy qolmadi desa ustma ust bo'linglar deydi ekan shunday darajada farishta ko'p tushar ekan yer yuziga qadr kechasida vu jabroil alayhissalom boshchiligida hamma farishta tushadi va shu kuni azizlar qadr kechasida qiyom qilib duo qilib allohga iltijo qilgan bandalarni haqqiga mana shuncha sonli farishta duo qilib turadi nahotki endi mana shuncha imkoniyat bo'lgan kunni biz g'aflatda o'tkazsak oxirgi o'n kunlikni qidirish kerak to'g'ri yigirma oltidan yigirma yettiga o'tar kechasiga ko'p ulamolar ittifoq qilgan o'sha mana tafsirni ichidan ba'zi bir ishoralarni topganlar ba'zi sahobalar qasam bilan aytganlari bor ayni yigirma olti yigirma yettiga o'tar kechasia biz qadr kechasini alomatini ko'rganmiz deydiganlar bor lekin payg'ambarimiz alayhialotu vassalam bizlarga buni oxirgi o'n kunligini hammasini bedor o'tkazardilar tabiiyki mana shu kechada bizni bir yillik taqdirimiz rejasi qabul qilinar ekan mana shu kechada bizga ming oy ibodatdan yaxshiroq tushunyapsizmi xoyru min alfi mi? shahr ya'ni ming oy boshimizni sajdaga qo'yib turmasdan qilinadigan ibodatdan yaxshiroq savob topamiz shuning uchun oxirgi o'n kunligida bunga e'tibor qirishimiz kerak shu kunlarda imkon qadar va albatta bu kuni farishtalar tushadi şu shunday ekan azizlar bunga hozirdan tayyorlanaylik kech qolmagan holda qanday qilib tayyorlanamiz birinchidan farishtalar pokizalikni yaxshi ko'radilar uyingizga olloh taoloning mehmonlari kelyapti hovlilarni bir tozalab yig'ishtiraylik pokiza qilaylik farishtalarni kutib olishga va o'zimiz ham shunga tayyorlanaylik va o'zi umuman hozir karantin davrida to'planishlik yo'q lekin karantin bo'lmagan paytda ham man har yili mana shu qadr kechasidan oldingi mavuzamda butun xalqimizga iltimos qilib aytamanki qadr kechasida bir biringizni uyingizga to'planmang deb nima uchun aytaman chunki to'rtta odam to'plandimi dunyo so'zi gapirilishni boshlaydi ollohni bergan eng katta mana bunday xayrlik narsasidan benasiblik boshlanadi va qolaversa agar biz to'rtta beshta odam to'plansak yani boring ana hech narsa gapirmaymiz faqat zikrda duoda o'tiramiz degan taqdiringizda xonadoningizdagi ayolingizni sizni mehmon qilishlik bilan ovora qilib ayollarimizni zikrdan tasbehdan to'xtatib qo'yamiz shuning uchun qadr kechasida ayollarimiz ham bir ibodat qilishligi uchun imkoniyat beraylik azizlar bir oz dasturxon taomlarimizni yengillashtiraylik ayoli kelin qizlarimizga ham oshxonani ichida qadr kechasini o'tkazib yuborishlikdan ehtiyot qilgan holda bir xonadonlarda ishtirok etib ibodatda toatda turishga imkoniyat beraylik axir ularni ham qalbida duolari bor ular ham nimalarnidir so'raydi nimalarnidir allohga iltijolari bor ular ham banda sifatida istig'for aytadi shunday ekan qadr kechasi kuni bizlar boshqa bekorchi ishlardan o'zimizni saqlamoqligimiz lozim va lobid bo'ladi undan tashqari rasulimiz alayhisalotu vasallamning hadislariga muvofiq u zot aytadilarkidedilar qarang imom buxoriy rivoyat qilgan ushbu hadisda payg'ambarimiz alayhissalom kim qadri kechasida iymon bilan ihtisob bilan ya'ni ixlos bilan tong ottirar ekan alloh qaza va jala uni avvalgi barcha gunohlarini kechirib yuboradi deb marhamat qildi shunday ekan azizlar bu kechada ko'proq qiyom e, turishligimiz kerak imkon qadar ibodat bilan o'tkazishligimiz kerak qadr kechasida yana azizlar farishtalar yer yuziga tushib hammasi qaytayotgan mahalda jabrol alayhissalom aytar ekan farishtalarga tong otganda yuringlar qaytamiz deb hamma odamlarni shu kuni duosi qabul bo'lar ekan hamma duo qilganlarni duolari qabul bo'lar ekan gunohlari kechirilar ekan magaram uch toifa insonni duosi qabul bo'lmaydi ekan u birinchisi aql validayn ota onasiga oq bo'lgan ota onasiga oq bo'lgan farzandni hatto qadr kechasida ham mana shuncha sanogini olloh biladigan farishtalar yer yuziga tushib duo qilganda ham qabul qilmas ekan azizlar ota onangizni rozi qiling ularni bugun uzr mazur qiling ko'pchilik aytadiki man deydi ota onamni deydi xafa qilmaganman deydi Ok, ota onam manga qarab sani oq ok qildim demagan deb xursand bo'lamiz lekin ota ona farzandiga qarab sani oq ok qildim deyishligi shart emas sizdan ranjib ko'zlariga tomchi yosh oldimi siz o'ziz bilmagan holda oq ok, bo'lgan farzandlar ro'yxatiga tushib qolaverasiz olloh saqlasin agar ota onangiz sizdan ranjib yig'ladimi siz ota onasini oq ok, qilganlar ro'yxatiga tushib qolasiz hatto man bir kitobda o'sha oq bo'luvchilar kimlar oq ro'yxatiga tushadi degan alohida ro'yxatni ko'rganman mana shundan bittasi ota onasini g'iybat qilgan ham bilmasdan ota onani g'iybat qilib qo'yishi mumkin ayoliga kirib yomonlab qo'yishi yani, mumkin ey onam bundoq qildi otam shu kunlarda uzr mazur qilib oling ulardan kechirim so'rab oling otajon onajon bilib bilmasdan sizni ranjitib qo'ygan bo'lsam mani kechiring deb roziliklarini oloing va shu o'rinda man barcha ota onalardan ato ham iltimos qilardimki siz aziz ota onalar bag'ri keng farzandlarni yaxshi ko'ruvchisiz farzandlaringizni erkalik bilan qilgan injiqliklarini kechirib qo'yinglar haqqiga duo qilinglar duosi qabul bo'lmaydigan bo'lib qolmasin yana duosi qabul bo'lmaydiganlardan bittasi qarindosh urug'idan yuz o'girib borganlar otiurahim aloqasini uzib qo'yganlar ular ham bugun buni tiklab qo'ysin uchinchisi mudminul xamir ya'ni mukkasidan aroq ichuvchi mana shu kunlarda ham mana shu ishni qilib turishligi o'ta og'ir jinoyat shunday ekan biz nima uchun aytyapmiz sizni yaxshi ko'rganimizdan masalan o'ylashi mumkin nima bu domlalarimiz buni gapiryapti biz mo'min sifatida o'zimiz yaxshi ko'rgan narsani boshqaga ravo ko'rishimiz kerak shuning uchun biz o'ylardik orzu qilamizki yurtimizda duosi qabul bo'lmaydiganlardan hech kimi bo'lmasin aytyapmizki <laughs> <laughs> siz ham biz ham hammamiz bo'lishimiz mumkin bi'lmagan holda shu toifani ichida shuni ehtiyotini qilib hozirdan tayyorlanib mana oxirgi o'n kunlikdamiz inshaalloh harakatimizni qilaylik qadr kechasida ko'proq duolar qilish kerak qadr kechasi nima qilamiz deb so'raladi ko'pchilik qanday qilib nima ibodatlar qilasiz bu yerda maqsad o'zi tong ottirish maxsus bir ibodat yo'q yani, yani mana buni qiling ana buni qiling yo'q qoma deyaptilar pay'ambarimiz qoma degani uxlamasdan tong ottirish ya'ni ibodat qilish duo qilasizmi tasbeh aytasizmi qur'on o'qiysizmi nafl namoz o'qiysizmi qazo namoz o'qiysizmi nima qilsangiz qilingki mana shu kunda faqatgina amal bilan ezgulik bilan xayri barakali ibodat bilan o'tkazing dunyo so'zlarini g'iybatni shu kuni bo'ladigan hamma bekorchi ishlarni bir chekkaga qo'yish kerak axir uch yuz oltmish besh kunni uch yuz oltmish to'rt kunini g'iybat bilan o'tkazdikku nahot shu bir kunini endi alloh va jalla bizga bergan imkoniyat bu biz uchunku o'zimiz uchun ana shuni qabul e, qilishligimiz bir ollohni baraka sifatida qabul qilishligimiz kerak shu nuqtai nazardan sizlarni man qadr kechasida imkon qadar foydalanib qolishliglarga chaqirib qolaman inshaalloh yana qaytarib aytamiz qadr kechasi oxirgi o'n kunlikka yashirilngan va juda ko'p alomatlari ko'p ulamolarni ittifoqchiligi katta katta buyuk sahobalarni ishoralariga qaraganda ramazon oyini yigirma oltidan yigirma yettiga o'tar kechasi laylatul qadr ekanligiga ko'p hujjatlarni keltirganlar shuning uchun o'zi oxirgi o'n kunlikda yana ham e'tibor qilsak mana shu yigirma oltidan yigirma yettiga o'tar kechasini bundanda e'tiborliroq qilib o'tkazishga harakat qilamiz oysha onamiz so'ragan ekanlar ya rasululloh sallallohu alayhi vasallam mabodo men laylatul qadr kechasini topib olsam nima deb duo qilay deganlarida rasulimiz alayhialotu vassallam duo qilishni işte, o'rgatgan ekanlar aytadilarki ey oyisha agar <laughs> sen laylatul qadr <laughs> kechasini topib qolsang quyidagi duoni qilgin innaka afuvun karimun anni ya karim deb aytish kerak ya'ni yo <laughs> robbiy sen avf qilguvchisan judayam kechirguvchisan kechirishni yaxshi ko'rasan <laughs> mani gunohimni kechirgin deb so'raydi <laughs> dedilar arabchasini bilmasangiz o'zbekchalab qilavering yo rabbi san juda kechirimli zotsan af qiluvshchi zotsan va af qilishni